Qalbi go'zallarim, bugun sizlar bilan judayam mazali chiqadigan нежный shirinligini tayyorlanishini o'rganamiz. Judayam oson va tez tayyor bo'ladigan texnikada tayyorlanishini o'rgataman. Ushbu retsept asosida bemalol нежный shirinligini sotuvga ham tayyorlasanglar bo'ladi. Birinchi bo'lib elangan unimizga shirinliklarimizni solib, крошка qilib olamiz yaxshilab. Tuxum sarig'iga qabartma yoki разрыхлитель solib, венчик yordamida aralashtirib olamiz bir xil massa qilib. So'ng крошка li massamizga tuxumli massani solib, xamir qo'rib olamiz. Xamirimiz shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Endi beze tayyorlab olamiz. Beze uchun tuxum oqiga shakar solamiz, кукурузный kraxmal solamiz va mikserga baland оборот iga ko'pirtirishga qo'yamiz. Agar, qizlar, sizlarda ручной mikser bo'lsa, bezelarni uchga bo'lib qilsanglar ham bo'ladi. Xamirimizni muzlatib o'tirishimiz ham shart emas, сразу тёрка dan chiqaraveramiz. Teng uchga bo'lib olamiz. Нежный larimiz qavati chunki uch qavat bo'ladi. Xamirimizni тёрка dan chiqarib olgandan so'ng bezelarimizni ham ustidan chiqarib olamiz. Bezeni ahamiyat bergan bo'lsanglar, xamirdan 1 santimetr ichkariroqga chiqarasizlar, chunki pishganda bezemiz ishadi. Endi krem tayyorlaymiz. Xona haroratida turgan sariyog'imizni yaxshilab ko'pirtirib olib, вареный сгущёнка solamiz va yana oq сгущёнка ham solib krem qilib olamiz. Tayyor bo'lgan корж larimizni ham ketma-ketlikda kremlab olib, ustini xohishga qarab bezatsanglar ham bo'ladi. Men кокосовый стружка va фисташка sepib bezatib oldim. Yanada ko'proq sotuv retseptlarni o'rganishni xohlasanglar, sizlarni o'zimni Titu Keks Telegram kanalimga taklif qilaman. Albatta ulanib olinglar, qizlar. Hozirgi kungacha kanalimda 500 dan ortiq eng sara retseptlar o'tilgan. Albatta ulanib olinglar, foydali bo'ladi degan umiddaman.